Hoş, bugün nimalar qilding? Charchab qolmadingmi ishqilib? Charchab qoldingmi ishqilib? Shu ham savolmi? Charchadim. Nima qilding? Ko'cha supurdim. Kir yuvdim. Bir dunyo kir yuvdim. Keyin oyijon bilan ovqat qildik. Onam nolimaydilar-ku har kun shunaqa ish qilsalar ham. Endi oyiz har kuni ish qiladilar. O'rganib ketganlar. Men bo'lsam endi qilaman bu ishlarni. Ha, endi chidaysan-da. Men senga hammasini aytdim, to'g'rimi? Sen nima deganding? Siz mening yonimda bo'lsangiz bo'ldi deganding mana. Yoningdaman-ku. Qarang, tirnoqlarimni ko'chib ketdi terlarim. Undan ko'ra siz ishga chiqmasam, menga ozgina qarashsiz bo'lardi. O'zim qiynalib ketdim. Yo'q. Nima qilsak bo'larkan? Balki senga bir yordamchi kerakdir? Shu qishloqdan bitta qizni olsak. Keyin uy ishlarida senga yordam bersa. Ha? Ko'ngilchingiz yana nima hol edi? Balkim ikkita olib sizga ham qarar. Nima qildi? O'ldirib qo'yaman hozir men sizni. Yo'q. Ha, o'zingiz qarashasiz, ishga bormaysiz. Yaxshi-ku, nima qildi shunaqa qilsak? Rostdan bormisizmi ishga? Ishga emas. Bitta qiz o'zi. Boring. Nima qildi? Icham, o'zingiz qarashasiz. Bo'pti, hazillashdik. Qarashasizmi? Bo'ldi, ertaga siz birinchi ko'chada supurasiz.